Pardozlar, erkak bo'la turib qilar pardozlar. Ko'payib bormoqda chala xo'rozlar, erkak bo'la turib qilar pardozlar. Sun'iy bo'lib ketdi hatto ovozlar, zamon ham shunchalik o'zgarib ketdi. Sun'iy bo'lib ketdi hatto ovozlar, zamon ham shunchalik o'zgarib ketdi. Pul topgan ayol der erlarni kerak, kun sayin kaltayib ketmoqda etak. Pul topgan ayol der erkakni kerak, kun sayin kaltayib ketmoqda etak. Or nomus shu qadar bo'ldimi ermak, zamon ham shunchalik o'zgarib ketdi. Tanka choyni съёмка sindamiz. Bog'otdan Sevinchbek keldi. Dilmurod Sulton shayir ekan. Sizlarga taklif tashimiz. Gulzor sayrina chiqdi u dilrabo bu oqshom, Gulzor sayrina chiqdi u dilrabo bu oqshom. Oy ham boqib yuzina oldi ziyo bu oqshom, Oy ham boqib yuzina oldi ziyo bu oqshom. Bu oqshom, bu oqshom oldi ziyo bu oqshom. Bu oqshom, bu oqshom, ey dilrabo bu oqshom. Eshitganlaringiz ina jonli ijro uzuni vajlari. Baho beringlar, Hofiza Bog'otdanmi yo chegaradanmi? Bog'ot, Bog'otdan. Bog'ot Xazar chegarasi Ava, degan. Молодец. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Hofiz Dilmurod Sultonovni shayirdi. Ava. Молодец. Agar xo'p bos bek yoz desangizlar, Bog'otlar qo'llab-quvvatlab dursa, Tanka choyda yozamiz. Endi planimiz hozircha, planimiz sizlar yoz desangizlar 15-avgustda plan yozib turibmiz. Xudo xohlasa. Nasihatdan ko'p bo'lsinmi, sho'xdan ko'p bo'lsinmi? Xo'p desalar yozamiz, muvaffaq. Albatta, bo'ldi. Ketdik. Xo'p dedilar.